Qadamlaringga hasanat, Nodirbek, to'ylar qutlug' bo'lsin. Mahmud A'zam. Iloyim, mana shu qizimiz borgan joyida o'sha eskilarimizni gap bor, toshga qotsin deydi. Yo'q, qo'ldan kelgancha. Ma'lumjon endi zeniklar xafa bo'lmaysizlar uncha-munchasiga. Qo'ldan kelgancha. Falak yozib, Undan ko'zdan zo'r ashullalar ko'payib, bor endi qo'ldan kelgancha. Xudo nevaralaringiz ko'p bo'lsin, o'shanda yana O'rtog'imga yoqadi. Maza qilib, sizni to'yingizda shunaqa bazmlarda o'tirish hammamizga nasib qilsin. Hoji onamni umrlari uzoq bo'lsin. To'ylar qutlug' bo'lsin, Nodirbek. Sog' bo'linglar, akalar. Hammalaringga bugun endi hali san'atkor to'yida ustoz rahmatli Eminjon domlamni ham ruhlari shod bo'lyapti bu yerda. Mana Sher akani ko'rgandek bo'ldik. Saidjamol aka, rahmat, boringizga shukur, umringiz uzoq bo'lsin. Nuriddin Haydarovni ko'rgandek bo'ldik. Xullas, hamma bor ekan. Ha, bu yerda. Izi o'chmaydigan san'atkorlar elimiz ichida yashayapti ekan. Eshitib, Oxun akani eshitgandek bo'ldik mana. Iloyim, umrlaring uzoq bo'lsin. Sizlarni ham mana shunaqa san'atlaring elni xizmatidan charchamanglar, omon bo'linglar. She'r o'qib beraman e'tiborlaringga, endi gapni cho'zmay a. Gohi shunday paytim keladi. Sizga bir gap aytgim keladi. Qursin ko'ngling ko'chasi demang. Yoshligimga qaytgim keladi. Iqboljon, rahmat. Ustoz, omon bo'ling. Dadam so'zin tinglagim kelar. Bag'rida bir uxlagim kelar. Quchib, quchib yig'lagim kelar. Yoshligimga qaytgim keladi. Rahmat, akalar, sizlar qo'yavermadinglar. Rahmat. Onam yopgan issiq nonlarni Assalomu alaykum. Aka. Onam yopgan issiq nonlarni eslab, do'stu qadrdonlarni sog'indimda o'sha onlarni, yoshligimga qaytib keladi. Olislardan chorlar bir nigoh, qaytolmasam mendami gunoh? Uzilib qolmasin. Ilk sevgimga Uzilib qolmasin. birinchi guvoh, yoshligimga qaytib keladi. Umr asli 5 kunlik safo, gohi safo, gohida jafo, tashlab ketgan o'sha bevafo, yoshligimga qaytib keladi. Siz ham mendek ezilgan chog'da kezganmisiz xazonli bog'da? Kemsab, qo'msab azam, yuragi dog'da, yoshligimizga qaytgimiz keladi. Suyundiklangni bir esga solib qo'yay dedimda.